Assalamu alaikum aziz Zanigarar film kanalım obunachilari va kuzatuvchilari. Bugun biz bu video orqali Ashfilm kompaniyasining 17-chi katalogidan yana juda ham ko'p zakazlar o'rganmiz, chunki juda ham yaxshi imkoniyatlarimiz berilgan katalogimizda va bu imkoniyatlardan foydalanish maqsadida zakazlarimizni ko'proq qilganmiz. Va albatta bu zakazlarni bittasi bilan bu video orqali tanishamiz. Bizda hozir 4 ta konsultantimiz zakazi bor, ya'ni 350 ballik, 3 tasi 100 balldan zakaz olgan, bittasi 50 balldan o'rilgan va hozir biz Muhammadjon va Marhaboxon ismli konsultantimizni 100 ballik zakazi haqida gaplashamiz va o'sha zakazini hozir ko'rib chiqamiz. Bu safar zakazimizda ozgina o'zgarish bor, chunki venture erkaklar do'qimiz nabori tugab qolgan, faqat bitta 50 balligimiz ichida xalos bor. Boshqalarning ichida qolmagan, shu sababli biz onlayn zakaz olish mobaynimizda hafta taklifida arzon kelgan Excite Force do'qisidan ko'proq zakaz berganmiz va mana bu zakazimiz boshida 18-chi katalogimiz berilgan. Ya'ni biz 17-chi katalogdan zakaz olganimizdan keyin bizga albatta zakazimizga mana bunday chiroyli ko'rinishdagi 18-chi katalogimiz qo'shilib keladi. Va bu bizi nakladnoyimizni eng birinchi mahsulotimiz. Bundan keyin esa krem jile dusha, ya'ni gel jile dushamiz bilan birgalikda universallik kremimiz yuz, qo'l va badan uchun bir xil nima deydi foydalanishimiz mumkin bo'lgan kremimiz bor. Yangi juda ham chiroyli ko'rinishdagi va bundan biz ikkita zakaz bergan ekanmiz. Hozir mana ko'rib chiqamiz. Mana bu bizi krem для душimiz, ya'ni dush uchun krem, juda ham xushbo'y, klyukva iforini, klyukma mevasi iforini beradi va juda ham xushbo'y hidga ega. Va albatta duxiylarchalik stoki bo'lmasa ham 2-3 soat dushdan so'ng o'zingizni juda ham xushbo'y his qilishingizga va sveji his qilishingizga yordam beradi. Ko'rib turganingizdek, juda ham chiroyli ko'rinishdagi yangi gel jile dushamiz. Bu gel jile dushamiz aynan mana shunday 150 ml hajmdagi, mana 150 ml hajmdagi yuz, qo'l va badan uchun bir vaqtning o'zida qo'llash mumkin bo'lgan, barchasi uchun mutlaqo bezarar va juda ham badanimizni mayin qilib, namlantirib, oziqlantirib beruvchi kremi bilan birgalikda nabor holatda narxi hozir esimda yo'q. Hozir bu yerda narxini ko'ramiz. To'g'risi 64900 so'm bo'lish kerak. Hozir bu yerda narxini topolmayman. 64900 so'mdan katalog narximiz kelgan va biz bundan ikkita zakaz berganmiz. Mana bu yerda mana yana bitta naborimiz bor. Chunki naborimiz juda ham yaxshi, juda ham xushbo'y va juda ham ko'p talab ketadigan nabor, chunki qish faslida vitaminlar yetishmovchiligi faqat nima deydi, oshqozonimiz uchun emas, butun organizmimiz uchun ham kerak va albatta badanimiz ham, qo'llarimiz ham o'ziga yarasha ozuqa talab qiladi, ya'ni vitaminya talab qiladi. Va bu kremlarimiz bizi badanimizni dush paytida hamda kremlarimiz ham dushdan so'ng badanlarimizni, qo'llarimizni, yuzlarimizni oziqlanishi uchun yordam beradi. Bundan tashqari bizda yana tualetni voda Excite Force, ya'ni biz Excite Force erkaklar duxisini 171900 so'mdan hafta taklifida berilgan edi va biz bu zakazimiz ichida Excite Force erkaklar duxisidan bir emas, ikki emas, 3 ta zakaz bergan ekanmiz. Ya'ni bu bizi 100 ballik zakazimiz va biz bu 100 ballik zakazning ichida 3 ta Excite Force erkaklar duxisini xarid qilgan ekanmiz. Bu yerda esa mana shu gel jile dushalarimiz kremlari bilan nabor holatda. Bundan tashqari bizda yana nima bor ekan? Tualetni voda Eklat Femme, ya'ni ayollarimizni eng sevimli Fem kompaniyasi seriyasidan bitta turi Eklat Femme ayollar duxisi, juda ham xushbo'y, juda ham stoki va juda ham shirin ifor xohlovchi ayol qizlar uchun taqdim etilgan
Körüp durgan ilerdek cüdeyem çiroyli bagati görünüşteki eklat femi duhuyumuz. Bu yerde bizde katalogumuzda 275.900 somdan mana bunday çiroyli padarishni nabor holatda kelgan va biz 275.000 somga 250 ml hajmdagi badan kremi hamda eklat femi ayollar duhisini nabor holatda olish imkoniyatiga ega bo'ldik. Bu yerda Excite Force bir xil bo'lganicha bu yerga qo'yib turamiz. Bu yerga eklat duhimizni qo'yamiz. Bundan tashqari bizda startovi programmamiz bor, ya'ni shak sovg'amiz. Shak sovg'amiz bizda 4-chi shakda kelgan ekanmiz. Bu konsultantimiz 4-chi shakda ekan. Shu sababli 4-chi shakka Akem kompaniyasining Optima seriyasidan mana juda ham chiroyli obnovleniya bo'lgan bu kremlarimiz avvalan bor edi, faqat ko'rinishi sal o'zgacharoq edi. Hozirda korobkalari ham, idishlari ham yangicha ko'rinishga o'tgan. Mana ko'rib turganingizdek, tungi kremimiz bu Optima seriyasidan namlantiruvchi tungi kremimiz. Mana bu yerda. Bu bizning 4-chi shagimiz uchun naborimiz, ya'ni kunduzgi, kechqurungi hamda ko'zimiz atrofi uchun namlantiruvchi Optima seriyasini krem naborini biz atiga 30.900 so'mga sovg'a sifatida olish imkoniyatiga ega bo'ldik. Ya'ni biz 4-chi shagda, ya'ni startovi programmani 4-chi shagga kelganligimiz munosabati bilan biz bu kremlarni 4-chi shag sovg'a sifatida 30.900 so'mga oldik. Bu yerda esa aynan mana shu naborimizni ko'z atrofi uchun maxsus namlantiruvchi kremimiz, albatta ko'zimiz eng nozik a'zoyimiz hisoblanganligi uchun ko'zimizga alohida talab qilinadi. Alohida parvarish kerak va bu alohida ko'zimiz atrofi uchun namlantiruvchi Optima seriyasini kremi. Bu yerda mana 18-chi katalog oldik, krem nabor oldik, Eclat Femme ayollar duhisi oldik, nima deydi, shagimizni naborini oldik, Vacuum Glass oldik, Excite Force 3-ta oldik va nihoyat biz 75 ball zakaz olganimiz uchun jumboqli sovg'amiz bor edi. Sahiy dekabr aksiyasidan, ya'ni 3 dekabr sanasidan to 5 dekabr sanasigacha kamida 75 ballik zakaz olgan barcha konsultantlarga kompaniyamiz o'zining sirli sovg'asini, sirli iltifotli sovg'asini taqdim etgan va albatta biz bunga 380.000 so'm summadagi jumboqli sovg'ani tushirgan edik. O'tgan videolarda men ko'rsatganman, bu narsani juda ko'p odamlar ko'rmapti, juda ko'p odam ahamiyat bermapti, shunchaki sovg'ani tushirib-tushirib zakazni yopib tashlashgan hammasi. Lekin inson har bir ishni qilayotganda ishini atrofini, ishini doirasini yaxshilab ahamiyat berish kerak. Shaxsan o'zim zakaz o'rayotgan paytimda har bir mahsulotni narxi, kelgan narxi, katalogdagi narxi, menga kelishi mumkin bo'lgan narxi, har bir narsasiga ahamiyat berib, hisob-kitob bilan ish qilaman. Va men o'sha zakaz urib jumboq sovg'asini tushirganimda, birinchi zakaz olganimda 334.000 so'mlik sovg'a tushdi. Shunda men ahamiyat berdim, ya'ni 334.000 so'm yozuvi chiziq bo'lib, ya'ni 334.000 so'mlik sovg'a sizga 100 so'mga kelyapti degan yozuv chiqdi. Va men bu narsani nima deydi, xotiramga olib qo'ydim. Ya'ni menga 334.000 so'mlik sovg'a 100 so'mga kelyapti degan narsa bu yerga zaps qilindi. Va keyin zakaz urganlarimda 37.000 so'm, 49.000 so'm, 82.000 so'm, 95.300 so'm, 162.000 so'm, 138.000 so'mlik mahsulotlar tushdi. Lekin men unaqa mahsulotlar tushganda zakazimni yopmadim, zakazimni o'chirib yubordim. Boshqa profilga kirdim, yana qayta u profilga kirib, yana zakaz urdim. Qachonki menga shu 334.000 so'm, 380.000 so'm va 428.000 so'mlik eng qimmat sovg'alarimiz tushmagunga qadar zakazimni urib, o'chirib, urib, o'chirib, urib, o'chiraverdim. Pochti har bitta konsultantimga qimmatbaho sovg'a tushirib berish uchun har bittasini profiliga kamida bir 40-50 martadan kirib chiqdim. Zato u qilgan mehnatimga yarasha qimmatbaho sovg'aga ega bo'ldim. Juda ham ko'pchilik konsultantlar juda ham arzon,
Doğru, sovg'ani arzon qimmati bo'lmaydi, lekin inson harakat qilgandan keyin barakaliroq bo'ladi, ya'ni harakatdan barakat bo'ladi. Shu sababli ozgina sezgirligimiz va ozgina ahamiyat berganimiz, sinchkovligimiz bizga qo'l keldi va biz o'sha summasini ko'rib qolib, shu narsani ahamiyat bergan holatda sovg'amizga qachonki qimmatbaho narsa tushmagungacha zakazimizni tugatish qilmadik. Qayta o'chirib, qayta kirib, qayta o'chirib, qayta kirib va nihoyat qimmatbaho sovg'a tushgunga qadar zakazimizni yopmasdan qimmatbaho sovg'a tushishiga zakazimizni 100 balga to'ldirib yopib qo'ydik. Nimaga aynan 100 bal? Bu sovg'amiz bizga 75 balga ham beriladi. Lekin biz 100 bal zakaz urganimizning sababi bor. Qaranglar, bu yerda men 3 ta ekla, 3 ta excite force duxisini olganman va 1 ta eklat ayollar duxisini olganman va 2 ta krem nabor gel duşası bilan olganman. 3'te 4'te atır ve 2 tane nabor olganım için kampanyadan. Yaxşılab ahamiyat beringlar. 4'te atır olganman. Bo'pti, mana kremlarimiz ham 1'te atır hisobiga o'tkazib turaylik sizlarga tushunarli bo'lishi uchun. 4'te atır. Kremimiz ikkalasi 1'te atırga o'tib tursin. 5'te atır olganım için kampanyadan qanaqa sovg'alar olyapman. 50 bal zakaz olganım için men shak sovg'a olyapman. Kamida 150 ming so'mga sotaman. Undan arzoniga sotmayman. Ahamiyat berib turinglar. 75 ball zakaz olganim uchun Jardani Gold erkaklar duxisini olyapman. Bu duxini kamida o'zim eng yaqin insonimga sotgan taqdirimda ham 250 ming so'mga sotaman. Bo'lmasa 300 ming, 330 ming so'm sotilgan duximiz. Boring 300 ming so'mga sotsam, buni 150 ming so'mga sotsam 450 ming so'm bo'ladi. Va 75 ball zakaz olgan, nimaga endi 25 ball ura olmayman? Ya'ni 25 ball qo'shib qo'ysam, ya'ni bitta Excite Force duxisini qo'shib qo'ysam, men keyingi katalogda 100 ballik sovg'ani ham olish imkoniyatiga ega bo'laman. Bitta zakazim uchun kompaniya menga 3 ta sovg'a olish imkoniyatini beryapti va men bu imkoniyatdan albatta foydalanaman. Chunki 400 ming so'mga zakaz ursam, faqat shaxs sovg'ani olaman. 600 ming so'mga zakaz ursam, aksiya, dekabr aksiyasi sovg'asini ham olaman. 850 ming so'mga zakaz urdim. 840 ming so'mlik zakaz bo'ldi shu. Va bu zakazimdan men 3 ta sovg'a olyapman. Krem nabor, Jardani Gold Notte erkaklar duxisi hamda keyingi katalogda aynan mana shu Muhammadjon va Marhaboxonni zakazlarini alohida video qilib chiqaraman va albatta erkaklar duxisi Darkwood Gildida duşası bilan Discover yoki bo'lmasa ayollar va men's collection seriyasini White Lilac duxisi gel Afroditasi bilan birgalikda naborini xarid qilmoqchiman. 90 nechi foiz skidkada 100 ball zakaz urganim uchun aynan ana shu naborni men 30900 so'mga olish imkoniyatiga ega bo'laman va albatta buni olganda sizlarga video qilib chiqarib beraman. Azizlar, bu bizi bitta 100 ballik zakazimiz edi. Bundan keyingi videoni ham kuzatib boringlar va u yerda ham juda ham chiroyli 100 ballik 2 ta zakazimiz bor. Bundan tashqari bitta 50 ballik zakazimiz bor va 2 ta 100 ballik zakazimizda ham mana shunday 75 ball evaziga olgan sovg'amiz ham bor. Buni ham albatta sizlar ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, doimo sog' bo'linglar.